Tabii ikimizde ikinci konasını kurup çıkarız. Bu konamızda materi emulsiyadan faydalanırken, yani paveriyette, yarı paveriyette, umman yaltıraş derecesi sizlerle ayıp etkenimizde %7% yaltıraş efekti geliyor. Bu hem somon, paraşok, hamma mahsulotlarga yuvuş mümkün. Hop, patologdagi aboylarımız Ukrayna mahsulotlari, bular ham sotuvda mavjud, yani tillolar bilan foydalanish mümkün. Devorga yopishtirilgan tillolarimiz o'zi samakleyishi, yani o'zi da kleyi bor. Bunga hech qanaqangi kleyi shart emas. Orqasida zashitniy plyonkasi bo'lar, plyonkani orttirib yopishtirsa bo'ldi. Patologdagi tillomiz ham xuddi o'shandan o'zini samakleyishi tillodan yopishtirilgan. Keyingi xonamiz yotoqxona, ya'ni spalni. Asosan yotoqxona spalnilarga qanday ranglardan foydalanish tavsiya etilishi mumkin? Misol murojaat bo'ladi. Hozir o'sha ranglar bo'yicha gaplashamiz. Hozirgi kunda tavsiya etiladigan ranglar sirasiga to'q, ya'ni bosiq ranglardan foydalanish tavsiya etiladi spalnilarga. Xo'p, devordagi mahsulotimiz tekorinani perfekta degan mahsuloti tarkibida keramiska bariyeri bor, ya'ni qirilishlarga chidamli, uncha qirilishlarni oldini oladi. Xo'p, rangini ham ko'rib chiqishlar mumkin. Bu tekorinani Symphonia 2 Opus katalogidan foydalanamiz. Ko'rib turgan bir mahsulotimiz ma'qul kelgan bo'lsa, Domstor kompaniya filiallarida hamma magazinimizda mavjud sotuvda. Mana shu lustralarimiz ham hozirgi zamonaviy high-tech yoki bo'lmasam klassik uslublarga juda ham mos keladi. Buni ham ko'rishlaringiz mumkin, marhamat.